Qatarlari Toshkentdagi Yunusobod sport 3-chi kunidan o'rin egallagan bosh murabbiy Abdulla Bo'riyev unga Dilmurod Abdullayev yordam beradi. Xuaxin Jizzax hujum bilan boshladi. Xavfli vaziyat. Hozir madi Anasxon Rahmatov, Dilshod Rahmatov kuchli zarbasi bor uni. Xot Abdumavlonov zarba. G'alaba va ikkita mag'lubiyatga uchragan Xuaxin Jizzax 30 ochko bilan 3-chi o'rinda boryapti. Bunyodkor esa siya a'zolaridan biri Husniddin Nishonov. Ilhom Hamroyev, Husniddin Nishonov va to'p darvoza to'rida 1-0. Xuaxin Jizzax 30 ochko. Paxtakorda esa 13 ta o'yindan so'ng 28 ochko mavjud. Aynan ular orasidagi Davron Choriyevning zarbasi lig uchun kurashda Lokomotivga ancha xavf tug'dirishadi. O'tgan o'tgan emas, kechagi kundan o'rin egallagan bahsda GMK va Lokomotiv o'zaro kuch sinashdi va tomonlar futzalda kamdan kam vaziyatda kuzatiladigan 0-0 hisobini qayd etdi. Hozir Husniddin Nishonov va o'yin ham birdaniga ko'rib turganingizdek bir darvoza atrofida bo'lishi boshlandi. Hozir Husniddin Nishonov kech qoldi, lekin baribir zarba yo'llayapti. Chiroyli kombinatsiya, hatto zarba bilan yakunlanyapti endi. Asilbek Isroilov tezligida Rahmon Berdiyev xavfli vaziyat, gol! 1-1. Shod Rahmatov topdi. To'lqinovni Elbek To'lqinov qo'ya. Bitta himoyachi qurshovidan juda yaxshi o'ynadi Dilshod Rahmatov va uning aniq harakatidan so'ng Farhod Abdumavlonov yakka-yakka vaziyatga chiqib kelgandi, lekin zarbada adashdi. Haydar Xo'jayev o'tib ketadimi? Xavfli vaziyat. Xavfli vaziyat, darvoza bo'sh va 3-1 Ilhom Hamroyev. Bundan avvalgi zarba agar darvoza to'sinidan o'rin. Oh, Haydar Xo'jayev! Qanday pas, qanday texnika. Zarba o'xshamadi. Lekin Elbek To'lqinovning faolligi qarsaklarga sazovor, o'zi to'pni olib qo'ydi. Dilshod Rahmatov qayergacha olib kelishdi. Endi Elbek To'lqinov, Farhod Abdumavlonov kech qoldi. Farhod uzatmagan, lekin bir jizzaxliklar oldinda borishyapti. Pas Haydar Xo'jayev to'xtata olmadi endi klub. Ixtiyor Ropiyev terma jamoaning asosiy o'yinchilaridan u ham. Qanday qaror keladi raqibni aldab o'tdi zarba. To'p tashqi tomondan to'rga tegyapti. Burchakka borib o'zini qiynab qo'ydi biroz, lekin chiqib keta olarmikan ko'ramiz, lekin sheriklarga ham oshirmayapti, orta sherigi turibdi va holanki va unga oshirdi aynan zarba. Ana olmadi, imkoniyatdan oshirish kerak edi. To'p qo'lga tegdi, lekin Xuaxin vakillarida to'p zarba yo'llash mumkin. Ixtiyor Ropiyev va qanday qilib foydalana olmaslik mumkin? Xuaxin vakillari va shunday to'pni oldirib qo'yadi demoqchi edim, lekin unday bo'lmadi. Anasxon Farhodga. Bu chiptani hozir foydaga ishlashi mumkin. Oh, qanday to'xtatib. Oh, qanday vaziyat! Gol! Gol, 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 gol! Elbek To'lqinov 4-1 hisobni yiriklashtirib qo'ydi. Oh, mana endi qarshi hujum bo'ldi, ketdi. Choriyev uradimi? Ropiyevga nihoyat, mana 5-1. O'z so'zini aytmoqda Ixtiyor. Bunyodkor boshida, o'yin boshida zo'r ko'rinayotgan edi bunyodkor vakillari. Lekin o'yinni tashlab yuborishdi Choriyev. Mana bu endi bunyodkorni nokaut holatiga tushirib qo'yadi. Boks til bilan aytadigan bo'lsak, menimcha katta ehtimol bunyodkor murabbiy Abdulla Bo'riyev taymaut olsa kerak. Bunyodkor vakillari. Mana endi bunyodkor yaxshi himoyalanyapti. Jamoa 7-golni o'tkazish niyati yo'qligini ko'rsatib berdi demoqchi edim.
va o'yin nihoyasiga yetdi. Huaxin vakillari 6-1 hisobida Bunyodkorni mag'lub etdi.